Eng qizig'i shunaqa qizlar ko'payib ketgan. Overthinking deydi bu narsani. Yo'q joydan muammo yasashadi, o'tirib olib tur, erkaklar aybdor. Erkaklar aybdor. Balki miyangizda ayb bordir, o'zingizni momo qiz. Shuning uchun ham men hech kim bilan отношения qilmayman. Chunki men bunaqa narsalar chidolmayman. Yo'q joydan ayblov qiladigan bo'lsa, meni pashol nahvu deyman shu joyda o'zim. Menga kerak emas muammo. Undan ko'ra o'zim xursand bo'lib, ota-onam deb yurganim yaxshi. Hozirgi qizlar ruslarda bir ajoyib gapi bor. Родился, побыл виноватым и умер degan. Ya'ni o'zbekchasiga tug'ilding, aybdor bo'lding umring mobaynida va o'lding. Bu erkaklarga tegishli. Ya'ni nimaki qilmasin yoki nimaki qilsin ham baribir ayollarda, hozirgi zamondagi ayollarda tushunchasi bo'yicha erkak kishi aybdor. 50 yoshgacha bo'lsa ham uylanmasdan yuraman. Hozir kimgadir uylanib olib umrimni oxirigacha afsus qilib yurgandan ko'ra